mağlub eta olgandi. U yaqinda BRF, ya'ni Bahraynni o'sha Nursulton Ro'ziboyev harakat qilayotgan promotion bilan shartnoma imzoladi va yaqin orada u o'z jangini o'tkazishi kerak. Har holda o'zining ma'lumotiga ko'ra bu so'zlarni aytib o'tmoqdaman. Xullas, ko'k burchakka Hasanov Ilyosjon taklif qilindi. 1999-yil tavallud topgan 22 yoshda 1.74 santimetr Samarqand viloyati vakili, MMA bo'yicha sport ustasi, bir necha marotaba xalqaro va yurtimiz miqyosidagi turnirlar g'olib va sovrindori. Murabbiy Abdurahmon Fozilov hamda Zafar Salimov sport klubi, jangchi sport klubidan professional rekordi bitta jang, bitta g'alaba. Uning raqibi esa qizil burchakka taklif qilinadi. Asadbek Isroilov 2000-yilda tavallud topgan, 20 yoshda, 1.78 santimetr, Andijon viloyati vakili, MMA bo'yicha sport ustasi, bir necha bor xalqaro va respublika miqyosidagi turnirlar g'olibi. Murabbiy Jahongir Qoraboyev, albatta bu Jahongir Qoraboyev haqida ham ko'p va xo'p gapirsak arziydi. Aynan Andijonda MMA'ni rivojlanishiga katta hissa qo'shayotgan murabbiy hisoblanadi. Nafaqat MMA, sambo, jangovar sambo, sambo, umuman Jahongir Qoraboyevda juda ko'plab iste'dodli shogirdlar mavjud. Sambo Inya sport klubi a'zosi debyut jangini o'tkazadi Asadbek. Uni tornado deb atashar ekan. Ajoyib, ajoyib taxallus. Bilasizmi, hozir bizda biroz kompyuter grafikasida xato ketdi. Buni ma'zur tutasiz degan umiddamiz, chunki biz jonli ijroda, to'g'riroq, jonli efirdamiz. Va sharh ham jonli bo'lyapti. Yigitlarimiz, operatorlarimiz, rejissyorlarimiz ham imkon qadar operativ ishlashga urinishyapti hozir. Burchaklarda e'lon qilishdi jangchilarni, biroz xato ketdi. Bizga hozir yetkazishdi bu ma'lumotni. Shu bois ma'zur tutasiz, bu yog'iga bu xatolar takrorlanmaydi. Endi e'tiborni jangga qaratamiz. Oktagonda hozir ajoyib to'qnashuv bo'ladi. Umid qilamizki, bundan avvalgi jangdan qolishmaydi bu to'qnashuv. Bizni bilasizmi, mana shu Amir Temur Promotion Amir Temur Fighting Championship. Amir Temur Fighting Championship o'tkazayotgan musobaqalar yuqori tempdagi janglarga o'rgatib qo'yapti va umid qilamizki, bu temp faqat va faqat o'sadi, tushib ketmaydi. Yurtimizda MMA'ning rivoji uchun hissa qo'shayotgan barcha-barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu sport, sportning har bir turi, har qanaqasi inson uchun uning sog'lig'i va har qanaqasiga unga foydasiga ishlaydi. Albatta, to'g'ri fikrlarni bildirib o'tdingiz. Mana yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, Avliyoxon Hamidov aynan Asadbek Isroilovga bugun sekundantlik qiladi. Hozir ring anonserini tanishtiruvini tinglaymiz. Samarqand shahrida MMA sport turi bo'yicha sport ustaligiga nomzod, MMA bo'yicha respublika hamda xalqaro turnirlarning bir necha karra chempion hamda sovrindori, murabbiylari Abdurahmon Fozilov, Zafar Salimov, Voin sport klubi a'zosi, professional rekordlari bitta jang, bitta g'alaba. Olqishlab qo'yamiz. Ilyosjon Hasanov va uning raqibi qizil burchakda sportchi, 20 yoshda, bo'yi 178 santimetr, Andijon shahridan MMA sport turi bo'yicha sport ustaligiga nomzod, MMA bo'yicha bir necha karra respublika hamda xalqaro turnirlarning g'olib va sovrindori, murabbiy Jahongir Qoraboyev, Inya sambo sport klubi a'zosi, debyutant Asadbek Tornado Isroilov. Sportchilar markazga. Jang boshlanish arafasida referi o'ziga xos ko'rsatmalarini berib o'tmoqda. Sanoqli soniyalardan so'ng ushbu jangga ham start beriladi. Zatulla Sharipov referi. Namangan viloyatidan tashrif buyurgan ushbu referi. Demak, jang boshlandi. Andijon vakilini murabbiy Jahongir Qoraboyev ekanligini inobatga olsak, nazarimda uning kuchli tarafi parter bo'lsa kerak. Yana bilmadim.
Çünkü Jahongir Qorabayev na birinchi takedown Ilyosjon Hasanov tomonidan amalga oshirildi. Asadbek bu vaziyatdan qanday chiqib keta oladi? Qani ko'ramiz. Voh, ajoyib tarzda. Ajoyib tarzda chiqib ketdi, ko'rdingizmi? Yaxshi hoja. Chiqib ketdigina qolmay, o'z hujumini ham boshladi. Lekin yana imkoniyat Ilyosjon tarafida, ya'ni biroz ustunlik, takedowndagi ustunlik. Asadbek bu safar qanday yo'l tutadi? Qanday chiqib ketadi? Mana Avliyoxon Hamidovni ko'rib turibsiz. Kerakli ko'rsatmalarni berib bormoqda Asadbekka. Oh, ajoyib-da qandayga. MMA'da ham o'ziga xos joziba bor. Qadrli muxlislar. Hamkasbim Ahmadbek Eshmatov bu sport turini deyarli 20 yildan beri yoritib boradi. Shu bois o'ylaymanki, O'zbekistonda uncha sport jurnalisti hamkasbimdan ko'proq ma'lumot bazasiga ega emas. Va men uchun sharaf bugun mana shunday suhbatni MMA'ning chinakam professori bilan bu ekipni salomatlari bo'lsin aka. Davom et. Bu yerda bo'lmasam bo'lmaydi. Bu yerda bo'lsam hozir. Hozir juda ham bir. Yana hakam hisoblashi mumkin. Ya albatta imkon qadar yoritib borishga harakat qilmoqdamiz. Qaysidir ma'noda ushbu sportning O'zbekistonda rivojlanishiga, ommaviyligini oshirishida qisman bo'lsa-da hissamizni qo'shamiz. Jang davom etadi. Biroz oshirib yuborganini ham aytib o'tishimiz kerak. Ya, kamtarlik qilmang. Demak, jang davom etmoqda. Oh, ajoyib aylanma zarba. Lekin oyog'ini berib qo'ydi hozir Asadbek. Navbatdagi takedown Yasin Hasanov hisobiga yozildi. Gard holati Asadbek juda yaxshi himoyalanmoqda. Qo'shlab olgan raqibini. Uch burchak holatiga o'tib ketishi mumkin, ya'ni armbar. Bosh qo'shdi. Ilyosjon takedownni amalga oshirdi. Ssenariy bir xil. Bundan avvalgi jangdan so'ng biroz endi ten tushgandek. Mehmonlarimizni bizni kuzatib borayotgan kuzatuvchilarimiz albatta har bir jang juda ham chiroyli tarzda bo'lib o'tmoqda. O'ylaymizki, sizlarni aslo zeriktirib qo'yayotgani yo'q. Gard holatida jang davom etmoqda. Ilyosjon qulay holatga chiqib bormoqda. Mount holatiga o'tishga harakat qiladi. Asadbek yomon himoyalanayotgani yo'q. Zarbalar yo'llamoqda. Imkon qadar chiqib ketish harakatida. Birinchi raund o'z yakuniga yetdi. Ajoyib raundni ko'rdik. O'ziga xos raund.
asosan parterda o'tganiga qaramasdan har qanday raundni ikkinchi qismi tangani ikkinchi tomoni bor degandik. Mana bu raund bizga bizga kardio masalasida qay bir jangchi yaxshiroq tayyorgarlikka ega ekanligini ko'rsatib beradi. Niyozjon Hasanov 22 yoshda. Samarqand shahridan uning raqibi Asadbek Isroilov 20 yoshda. Andijon shahridan. İkkita tomon ham sekundantlar o'tirishga ruxsat bermadi o'z jangchilariga tik turgan holda kerakli o'sha muolajalarni amalga oshirdi va xo'sh. Referi oktagonni bo'shatib qo'yishni talab qilyapti. Hammasi a'lo darajada bo'lishi shart. Xo'sh, ikkinchi raund. Asadbek Isroilov murabbiyga tayyor ekanligini ko'rsatdi. Asadbek Isroilov tornado raqibi. Jangchi o'zining debyutini o'tkazyapti. Raqibi Ilyosjon Hasanov esa bitta jangda ishtirok etgan va uning rekordi 1-0 g'alaba. Yagona jangda. Turgan holda zarbani amalga oshirdi, lekin nazarga yetgan yo'q bu. Sana bosim uyushtiryapti. Take down. Bo'ladimi ha? Hozircha gol pastga tortdi. Ha kulağı ortaya çıktı. Yakınlanışıda 30 saniye kaldı. Jangchilar biraz dam olishyapti, nafas nafaslab olishyapti. Bu holatda da 57 kilogram vazn bu to'qnash kelayotgan jangchilarni o'ylashimcha jangni to'g'ri o'tkazish ko'rsatmalari tushgan ortiqcha kuch ishlatishayotgani yo'q. Bu yerga kelishyapti chunki hali 3-chi raundda rejalarimizda biroz ustunlik partnerlar sababli Ilyosjon Hasanov bu jangda kuyundi. Hozir ham u o'ziga qulayroq bo'lgan vaziyatda raqibiga yaqinlashib kelyapti va zarbalar yo'llayapti. Bu zarbalarning barchasi keyinchalik ochko hisobiga yozilishini inobatga olsak, hozircha jangning borishi Ilyosjonni to'liq qanoatlantiradi. Murabbiylari ham yaxshi davom ettir qabilidagi ko'rsatmalar beryapti. Asadbek Isroilov. Jang gard holatida davom etmoqda. Asadbek zarbalar yo'llashga imkon bermayapti. O'tgan holatda ham raqib zarbasini yo'llashga harakat qilib ko'rdi Asadbek.
Jangni davom ettirmoqda zarbalar yo'llashdi qulay vaziyatni o'ziga yaratib olish uchun harakat qilmoqda mana o'ng qo'l raketdan zarbalarni yo'llayapti Asadbek vaziyatdan chiqib keta oladimi yoki yo'q mana harakat qilyapti mana chiqib ketish uchun qaysidir ma'noda buni biroz uddalagandek ham bo'ldi lekin Ilyosjon Bunga imkoniyat bermayapti chiqib ketish uchun. Mana oyog'ini ushlab oldi. Hozir ushbu vaziyatdan foydalanish mumkin, lekin bunga imkon bermadi do'stlar. Bu 30 soniya qoldi ikkinchi raund yakunlanishiga. Soniya. Garchi Asadbek qiyin vaziyatda bo'lsa-da, zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda mana. Ikkinchi raund ham o'z yakuniga yetdi. Mana ko'rib turibsiz, har ikkisi ham to'liqqan katta kuch sarf qildi ikki raund mobaynida. 3-chi raund qay tarzda kechadi, buni hozir bilib olamiz. Hal qiluvchi raund murabbiylar, sekundantlar kerakli ko'rsatmalarni bermoqda. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tish lozimki, Amur Temur Fighting Championship promotioni har oyda o'z turnirini o'tkazadi. Navbatdagi 3-chi raqamli turniri avgust oyida, avgustning so'nggi kunlarida bo'lib o'tishi ko'zda tutilgan 25-avgust. Yanglishmasam, 3-chi turniri ham aynan Buxoro shahrida tashkil etiladi. Va yana ta'kidlab o'tish lozimki, aynan shunday yurtimizga shunday qiziqarli janglarni tashkil etishda bosh-qosh bo'layotgan Muzaffar Rajabov hisoblanadi. Aynan ushbu turnirlar yosh iste'dodlarni kashf qiladi. Mana shunday muhim janglar, mana shunday raqobat bardosh turnirlar shubhasiz yurtimiz MMA'sini rivojiga sababchi bo'ladi. Buni qayta-qayta ta'kidlab o'tish lozim. Mana hal qiluvchi raundga sanoqli soniyalar. Jangchilar tayyor va jang boshlandi. Uchinchi raunddagi jangchilar stolga o'tkazishsa bu juda chiroyli bo'ladi, chunki parter holatida chunki parter holatida ikkisi ham ko'p kuch yo'qotdi. Uchinchi raund o'z ta'sirini ko'rsatishi mumkin, lekin men kutib qolaman ikki tomondan ham ajoyib yorqin jangni. Ehtiyotkorlik birinchi planga chiqdi. Mana low kick zarbasi Asadbek tomonidan. O'ng bilan, o'ng chap. O'ng bilan, o'ng bilan. Davay, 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 ketsa. Hozir yana take down'ni amalga oshirishga harakat qilib ko'rsa kerak Ilyosjon. Voh! Qanday vaziyat, qanday zarba. Hozir jang shu yerda tugashi ham mumkin. Asadbek raqibini kutmoqda. Menimcha bir ajoyib zarbani tayyorlayapti. Sababi hozir parterga o'tishga harakat qiladi. Ilyosjon va uni qisqirib ketdi va zarba yo'llashni reja qilmoqda. Bu meni shaxsiy fikrim. Murabbiylarini ko'rsatmoqchiman. Ajoyib low-kick zarbasi. Lekin yana parterga ko'chdi. Navbatdagi takedown Ilyosjon hisobiga yozildi yana.
Har ikkisi ham bor. Jangga yaxshi tayyorgarlik ko'rganligi bilinib turibdi. Referi diqqat bilan kuzatib bormoqda jangni. Hal qiluvchi 1 daqiqa boshlanadi bu yerda. Menimcha hozir bir og'riqli usulni amalga oshirib chiqib ketsa olmasa hozir Asadbek. Qolda jangni bo'lib qo'yish ham mumkin bu tempda. Chunki ikkinchi raundda ham deyarli xuddi shu kartinkani biz ko'rdik. Jang avvalda aytib o'tdim-ku, murabbiy Jahongir Qoraboyev va ustun holati parterda bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin biroz yanglishgan ekanman. Raqibini ustun tomoni shu ekan. Asadbek esa kuchli jihatda stoykada ekanligi bilindi. Qanday zarbani yo'lladi hozir ko'rdingiz-a? Menimcha mana apkik zarbasi. Yotgan holatida zarba yo'lladi-ku Asadbek. Mana shunday holatda nokautlarni ham ko'rganmiz. Bunga yaqqol misol o'sha UFC da o'rta vazn toifasidagi Kevin Holland Jacare Souza'ni shunday tarzda mag'lub etgan edi. Qarang, biroz ko'zidan jarohat olgan. Ilyoschon. Krasavchik. Oy moy tigr. Молодец. На вас чукур-чукур. Jang o'z yakuniga yetdi. Menimcha katta ehtimol bilan g'olib nomi aniq. Parterda yaxshiroq ishlagan bugun jangchi g'olib chiqdi. Shekilli yana kutamiz hakamlar qarorini. Yaxshi jang o'tkazishdi har ikkisi. Ushbu ajoyib jang bilan har ikkisini tabriklagan bo'lardim. Asadbek Isroilov ham, Ilyosjon Hasanov ham bugun borini berdi oktagonda. Borini tashlab chiqib ketishyapti. Ko'ramiz endi. Faqat bu oktagondan bitta g'olib, bitta mag'lub chiqadi. Ko'ramiz kim boshini baland ko'tarib chiqib ketar ekan. Durang bo'lib qolish ehtimoli ham bor. Nima deysiz? Durang bo'lib qolish ehtimoli ham bor. Bu variant ham bor. Lekin durang bo'lmasa kerak. Durang bo'lmasa kerak. Bo'lmasa kerak. Chunki avvalgi juftlikdan farqliroq bu yerda yorqinlik sal kamroq bo'ldi deb o'yladim. Parter bu MMA sport turini bir ajralmas bo'lagi, buni ham baribir o'zlashtirish shart. Bu ham katta rol o'ynaydi janglarda. Demak, azizlar diqqat qiling. Ushbu jang natijasi
hakemlerinin kararı bilan ushbu jangda 3-0 hisobi bilan Ko'k burchak Ilyosjon Hasanov g'alaba qozondi. Voy.